Mana shu orqamizda turgan ajoyib avtomobil aynan Maqsuda opam uchun boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli jannat makon o'lkamizning farishta insonlari, barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shu joyga bugun fazli xonadoningizda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan nihoyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta. Men hurmat va ehtiromli davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Maqsuda opamni davra markaziga chorlab qolandim. Shu yerda bo'lsinlar albatta. Gulnora stansiyalar bilan birgalikda mehmon bo'lamiz. Oyog'ingiz ostida jannat. Maqsuda tavalluda yuzat bo'lmasa, tug'ilgan kunlar 18 yoshlarda qarshi olasiz. Bugun aynan sizni davrga uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga birinchi gatarbada turmush o'rtog'ingiz Kamol Aminakam nomlarda. Qolaversa, mehribon qizingiz nomidan opam Zulfiya opamga, Gulnora opamga, Quvonch akamga nomlardan. Qolaversa, rasmiylardan joni jigaringiz, ukajonlaringiz Rustam akamlar, Aslam akam, joni jigaringiz, singlingiz Kumush opam nomlardan. Va shu yerdan Islom akamlar, nabiyangiz Muzrofbeklar nomlaridan. Aynan siz uchun bir bo'lgan ajoyib sovg'a salomlar. Sovg'a salomlarni yuqoriga olib chiqib o'tirmadik. Agar mumkin bo'lsa, tashqariga chiqib olsak maylimi? Hamma tashqariga chiqib qoladiku. Ajoyib bo'lgan bir bundan ajoyib sovg'alarni, ajoyib nomlarni birgalikda guvoh bo'lamiz. Hammani tashqariga birgalikda kiritib qolamiz. Marhamat. Biz uchun yirib yugurib xizmatda qiladigan mana farzandlarimizdan jondan aziz bo'lgan onajonimiz tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar albatta xohladimki mana ayolimga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz nimagaki mana shu yoshga kirib biz bironta aytgan so'zimni ikki qilgani yo'q biron so'zimga qarshi chiqqani yo'q va xohladimki ayolim uzoq umr ko'rsin xohladimki hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar va shu bilan bir qatorda birgalikda qo'shiqlarim birgalikda chiroyli go'zal o'rnatib sizga tilakdoshman har doim eng muhimi bebaho ne'matlardan biri bo'lgan sog'lik salomatlikni sizga tilaymiz va albatta har hammasi emas aynan siz uchun Kamoliddin akamdan yana bir ajoyib maxsus sovg'alari bor bu qanaqa sovg'a desangiz maxsus opa bu Kamoliddin akam aynan siz uchun to'rt qatorda izhorlari qalbnomalari bor agar mayl qilsangiz sizning nomingizda bu o'qib beraman Kamoliddin aka. Sizning nomingizda bu o'qib beraman Kamoliddin aka. Sizning nomingizda o'zim o'qib beraman. Hayot tashvishlari nozik yelkangda. Charchadim demaysan, kulib turasan, g'am alam cheksang-da, ma'sum chehrangda jilmayib turasan, shukr qilasan. Qalbing to'la mehr, shirin xayolim. Ey mening ayolim, jufti halolim. Tosh chiqsa kibrding sadr tishingda. Suv kelsa kibrding ro'zg'or ishingda. Ba'zida ranjiding oson narida. Bag'riga chidagan shirin xayolim. Ey mening ayolim, jufti halolim. Musofir yurtlarda bolam chiqqan deb, sahardan shomgacha mehnat
qadri yo'lda ortimda kuzatib sekin pichirlab Alloh panohida asrasin dedi. Sabrga tasanno shirin hayoli ey mening ayolim juft halolat deya mana shunday javobga satrlarni albatta tomonidan ham bo'lmasa qabul qilasiz. Yana bir bor tabarruk tayyorda tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar bo'lgan bo'lsa albatta Maqsuda opa tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamlarni o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilmasak tug'ilgan kunda nimadir kamdayroq qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan shirinliklar keltirganmiz. Kelaman xodimlarni aytib boshladim ustida turgan shamchiroqchilarni yoqib bersalar endi birgalikda yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab Yeah.
Rahmat, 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 rah